Assalomu alaykum, Vodiy savdosi kanalini hamroh etayotgan barcha yurtdoshlarimizga xush kayfiyat tilaymiz. Bugun haftaning shanba kuni Andijon mashina bozoridan tayyorlab kelgan videorolikimizni kechki qismini sizlarga taqdim etamiz. Qadrli do'stlar, ushbu videorolikda siz Matiz hamda Damas avtomashinalarini ko'rishingiz, tomosha qilishingiz va narxlari bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Demak, videorolikimiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Va keyingi mashina bozorlarida sizga qanday avtomashina kerak, kommentariy orqali yozib qoldirsangiz, imkon darajasida chiqarishga harakat qilaman. Demak, videorolikka qaytadigan bo'lsak, biz videorolikimizni boshladik. Marhamat, barchaga xush kayfiyat tilaymiz. Matiz so'ragan obunachilarimiz, iltimoski, bino do'stlar, 2011-yil ishlab chiqarilgan oq svetdagi Matiz avtomashinamiz best, toza dedik. Gazlari bor. Qolgan ma'lumotlarni sekin yetkazishda davom etamiz. To'rttalik ekan bu. Motordan rasxot bormi yo'qmi? Yo'q, motor qilinmagan. Ochilmagan. Konditsionerlar ishlaydi. Ha. Gazi bor, 65 tallikmi? Ha. Temir metal akkumulyator holati. Demak, bekami ko'st ekanda bu? Ha, bekami ko'st. Gazi bu yerda Abdul almashtiriladi. Abdul almashtiriladi. Vaqtida 5000 almashtiradi. Aha. Qancha yurgan bu? 286 000. Chihol poli bor. Ha, 87 000 ga yaqinlashib qolgan. 287 000. Orqasini o'zimiz ochib ketaylik. Akamiz yana obora qilmasdan. Aka, bu orqasi qanaqa ochiladi bu? Kalitdanmi? Ha, orqasini ochib yuboramiz. Qayerdansizlar aka o'zi? Shahardan? Andijon shaharda. Xo'p, mana do'stlar, temir metan zapasga balonlari yo'q ekan. A, ber, bor, a? Dokumentlari qanaqa buni? Dokumenti zo'r. Hech qanday yopilmadi. Hech qanday muammolarga duch kelmaydi, o'tkazib berishdi. Hujjatlari zo'r ekan. Tayyor. Bu tirichilik aka? Ha. Nech pul deyapsizlar buni? 4,5 ming deyapsiz kami bor. 4,5 ming kami bor. Varianti ham bormi aka? Qanaqa? Realni xaridorga misol uchun yetmay qolganiga yoki 1,5 ming, 2 ming puli borga. Birovga ham beradigan bo'lsa. Demak, yetmay qolganiga, chepcha 1000 dollar yetmay qolsa birovgacha varianti bor. Qolgan ma'lumotlarni akamizga qo'ng'iroq qilasizlar, bemalol so'rab. Demak, bugun 7 ta Matiz chiqarishga harakat qilamiz. Bo'ldi. Telefon raqamlar desak, har biriga telefon raqamini aytmasak bo'lmaydi. 90 Birli. Birli kod bilan. 62-80-04. 62-80-04. Xo'p. 2012-yil ishlab chiqarilgan MX Matiz avtomashinamiz. Oq svetdagi, buni kraskalari qatta-qatta bor. Orqa eshigi bilan orqa kirlovda jicha kraskasi bor. Kaltagi yo'q. Shpakrovkasi. Yo'q, shpakrovkasi. Ha, ustiga sepilgan ekan. Jicha shpakrovkasi bor. Shpakrovkasi ozmos bor. Orqa kirlo kapotida. MX. Lux konditsioner. Ana ochib oldik, amalladik. Xo'p, ustalik Lux konditsioner. Konditsionerlar ishlaydi, hammasi. Konditsionerlar ishlaydi. Motorda rasxot yo'q, a? Yo'q. Gazi bor. Yo'q, bog' yemaydi, deyapti akamiz. Hadoylari qanaqa edi aka? Hamma yo'q zo'r. Bo'lib chexol poliklari bor ekan. Chiqimi yo'q. Orqaga botgan ochib yuboraman. 141 ming yurgan ekan. Ochildimi? Ha. 140 ming yurgan, ko'rdingiz, yurganini ham ko'rsizmi? Ko'rsatdim, ko'rsatdim. Mashina yurishtirishdan zo'r. Umuman nolish yo'q deng? Yo'q, nolish yo'q. Qana. Gaz balon, zapravka, ana bu zapravka. Zapaska balonlari. Zapaskasi bor. Kim bo'lini akamiz? Mana mash kirlov bilan eshikda kraskasi bor. Demak, mana shu kirlov bilan eshikda kraskasi bor, eshikda almashmagan. Yo'q, o'ziniki. Nech pul deyapti Rodis aka buni? 4,5 ming kami bor. 4,5 ming kami bor. Varianti yo'qmi buni? Yo'q, yo'q, naqdda bu. Bu ham naqd. Endi bu qanchalar atrofiga bitadi? 4300 ga beramiz. 4300 ga oxirgi narx. Bo'ldi, qiziq bo'lsa qolgan ma'lumotlarni akamizdan kam ko'sini so'rab surishtirishlaring mumkin. 91 lik kod bilan 602 80 04. Xo'p, sog' bo'ling, salomat bo'ling.
2008 yılı işlep çıkarılırken yana bir Matiz avtomobilimiz. Polnik kraske, lekin suya gibi bütün. Üstüge sepilgen mi bu? Ha. Şpakalovka başka bu mu yana? Bor, şipçe bor. Bol yapıyor. Aşçı olarda yam, mu bu ya şekilde, az mı az şpakalovka? 3000'e veriyoruz bunu. Oy, ana narxini hozirdan aytib qo'yingiz. Va bu 3 talik ekan, motorda rasxoti bormi aka? Motorda rasxoti yo'q, yangi qilingan motor. Motor yangi qilingan. Ha? Aha, Atlanta akkumulyatori, gazi bor ekan buni ham. Bu ham temir metani? Orqani ham ochib ko'rsatib beramiz. Bo'ldi gap yo'q, hozir ko'rsatamiz uni ham. Xadoylarini zo'r deyaptilar, xadoylar qilingan, tayyor deyshtir. Assalomu alaykum, aka, hormat. Ochib yoring. Qancha yurgan bu aka? O ko'rib olasan yurgani, musiqasi bor ekan, musiqasini o'chirib qo'ygan aka. Bu qancha yurgan tog'a? Gazi bor, qancha yurgan bu? Yurgani zapaska balonlari bor. Yurgani xullas ana to'xtab qo'ygan anaqasi. Ha, bo'ldi gap. 100ga yaqin yurganda. 100ga yaqin yurgan. Dokumentlari A'lo darajada. Bitta ruchka bilan bittada hammasi. Ha, yo'q. Xo'p. Bu necha pul? 3000 dedingiz, boya aytib o'tdik. 3000 kami bor. Ha, varianti ham bormi buni? Naqqa beramiz. Faqat naqqa. Bo'ldi gap yo'q. 3000 kami bor. Endi qanchaga berib yuborasiz realiy xaridorga? 28 ga beramiz. 2.5 atrofiga bitmaydi. Yo'q, 26 ga bermadim mashina buzishga. Ha, 2800 ga bo'lishi. Undan uzil kesib kami yo'q. Bo'ldi. Telefon raqamlarini qayta aytsak, qolganlarini ham chiqarishga harakat qilamiz. 91lik 602 8004. 2014 yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamiz do'stlar, oq svetdagisi, uni kraskalari 187 million. Kraskalari bor, uyga beradi, suvaga bor. Ha, chaqachqolari bor, suvaga butun. 2014 yilda ishlab chiqarilgan 3 talik motorda rasxoti yo'q. Konditsionerlar ishlaydi. Lux konditsioner. Aha, Lux konditsioner ishlaydi. Atlanta akkumulyatori gazi bor ekan, temir metan 65 talik. Xadoylari ham zo'r. Chexol polik hammasi joyida. 178 000 yurgan. Lekin suvaga butun mashina 178 000 yurgan. Ko'rsatib o't. Ana orqasini ochmayapman buni. Assalomu alaykum, xoshtova xormi. Temir metan, zapaska balonlari yo'q. Hop. Dokumentlariga javob ber. Ha, dokumentlar javob. Bu qancha deyapmiz? 4200 deyapsiz, 4000 ga beramiz. 4200 deysiz, 4000 ga berib olasiz. Bundan uzul kesib kami yo'q. Yo'q, kamaytirib berasizmi o'zingiz? Kelishaveramiz. Ana, realni xaridor telefon qilib, tog'am berib yuborsa, kelishaverasiz. Kelishaveramiz. Bo'ldi, telefon raqamlarini aytamiz, boshqatdan 91 dek kod bilan 602 8004. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. 2009 yili ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamiz holatini va ma'lumotlarini sizlarga yetkazamiz do'stlar. Buni kraskalarini qanaqa deganda? Mifte nimasi ixtiyoridagi, o'zimiz nomimizga qo'ydik, yangi tepasini oldik. Aha. Pulni ham sujet kraskasi. Lekin kaltagi yo'q, butun. Yo'q. Svarka yo'q, yo'lga yo'q. Shpakarovkalarichi? Yo'q, shpakarovkalar ham yo'q. Yo'q. Demak, ustiga sepilgan ekanda? Ha, asosida ular. Aha, 3 talik ekan bu, motorda rasxoti? Yo'q, motor qilingan-a, tayyor. Qilinmagan motorlar ham. Ochilmagan. Ha, ochilmagan. Gazi bor ekan. Ha, gazlari. Temir metan, Atlanta akkumulyatori. Xadoylari ham yaxshimi aka? Zo'r. Xadoylari zo'r, balonlar holatini ko'rsatib o'tdik. Bu chexol bitta nimasida bor xolosmi? Yo, endi manaqa tayyorlanmadi da, hali. Ha, ha, hali bozorga tayyorlanmagan. Bu 282 ming yurgan ekan, ha? Qatdan man dedingiz? Nimasi bor? Qayerdan man dedingiz o'zingiz? Yospiyodan. Yospiyo. Orqasini ochdikmi?
Temir metan 65 talik zapaska balonlari yo'q-ku. Dokument qanaqa ekan? O'zimiz nomimizda. Bu ham o'zlaring nomingda o'tkazib berishda muammo yo'q. Ha, bo'pti Maxi. Xo'p. Bu qanchada degan ekan buni? Generalni bo'ladi. Faqat generalnimi yoki xohlagan? Ha. Xohlasa davernisa qilinaveradi. 3.5000 kami bor. 3.5000 kami bor. Variantchi yoki buni? Yo'q, variant bemalol. Variant yo'q, bankchi. Yo'q, bank ham bemalol. Demak, faqat naqd pulga bo'ladi. Kami endi qancha? 208 lar atrofida bitadimi? Yo'q. 3 lar atrofida bitadimi? 33 ga bitadi. 33 ga bitadi. Undan kam yo'q. Qolgan ma'lumotlarni akamizdan qo'ng'iroq qilib telefonlashasizlar. 91lik 208 602 80 04. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamizning holatini va ma'lumotlarini sizlarga yetkazamiz do'stlar. Buni kraskalarini yo'q dedik-ku. Ha, bitta eshigida bordik. Ye, buni ochdim shekilli hozir. Bitta eshigida bor, lekin detallari almashmagan. O, ana go'zal deyishar ekan. To'rttalik. Motorda rasxoti yo'q, ha? Best luks, best konditsioner. Best konditsioner, best. Buni gazi bor ekan. Temir metanmi? Ha, metan, ha. Qozoqistondan ochib beraman. Yo'q, bog' yemaydi motor. Yo, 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 mashina. 100 ming yurganda ko'rsatadi. Best rasxot. Xadoylarni ham chutki dishlar. Dishyaptilar. To'rtala balon yangi. 235 ming yurgan ekan. Mana best. 235 ming. Ko'rsatib o'tdim. Gazlari va metallari. Bitta orqasida ko'rsatsam, ichiga o'tmagan. Demak, o'shunda mana shu eshigida bor, lekin ichiga o'tmagan. Zapaska balonlari yo'q ekan. Dokumentlari ham zo'r. Xohlagan hujjatni beramiz. Xo'p bo'ladi. Buni nech pul deyapsiz? 4.5000 kami bor. 4.5000 kami bor. 4200 beramiz. 4200 ga beriladi. Bo'ladigan narx. Bo'ldi. Telefon raqamlari 90 birlik 602 80 04. Damas bir so'ragan obunachilarimiz iltimosiga binoan do'stlar 2000 98 edi-ku, 98-yil ishlab chiqarilgan edik. Ushbu Damas bir avtomashinamiz. Buni kaltagi boshqa nimalari yo'qmi? Dumalar boshqa bo'lib? Yo'q, yo'q, dumalamagan. Kraskalari bor lekin. Kraska qilmayman. Shpakirovkalari bor-a? Yo'q, pastda yo'q. Lekin bor. Pastda yo'q, lekin bor. Motorda rasxotchi aka? Rasxot yo'q, qilingan-a motor? Ha, motor qilingan. Xadoylari-chi? Xadoylar yaxshi. Mos korobka ovoz bormi aka? Korobkada sal. Korobkada bor. Mustachi. Qayerdansiz aka siz? Qayerdansiz? Baliqchidan. Baliqchidan. Mashina bu tuna asosisi. Butun mashina. Svarka bu boshqa bo'lmagan, ha? Zigzaglar butun. Gaz bor aka bu? Orqasini ham, pollarini ham chiroyli qilib ko'rsatib, sizlarga yetkazib qo'yamiz. Xo'p. Shunqa bo'lgan ekan-a bu aka? Dokument qanaqa edi buni aka? Dokument zo'r. O'zingiz mashinangiz? O'zimni nomim. Aha. Nech pul deyapti turdingiz buni? 3000 kami bor. Varianti ham bormi aka? Varianti ham bor. O, 5 ta olgan aka. Bor ekansiz u. Qancha puli borga, qancha oygacha variant qilib berasiz endi? $1000 puli bor odamga 2 oyga variant. $1000 puli bor odamga 2 siz 2 yilga qilib beramikan deb o'ylayapman. Demak, $1000 puli borga 2 oygacha variant qilib berar ekan, 1998-yilda ishlab chiqarilgan Damas bir avtomashinamizdan. Bo'ldi, qolgan ma'lumotlarni akamizdan qiziq bo'lsa, bemalol so'rab turishlaring mumkin ekan. Telefon raqamlarida to'g'risiz aka? 93lik kod bilan 412 4092. Ismingiz kim aka? Abror. Abrorjon aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. 2005-yil ishlab chiqarilgan yana bir Damas avtomashinamiz, oq svetdagisi. Tog'a buni kaltagi dumalar boshqa bo'lib
Kraska 50% bor. A kraskasi 50% bor, lekin shifokorovka bo'lganmi? Bo'lgan. A kaltagi yo'q. Xadoylari qanaqa? Xadoylari. Xadoylari zo'r. Bu yoqqa qaraysiz. Akammi, bu yoqqa qaraysiz? Qatdan saka? Ishlab o'lyapman aka, charchamayapsizmi? Ming buloq deshtimi ekan? Ardorimizniki? Aha. Sizniki mashina to'g'ri? Yo'q, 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 ona buni. Ha, bu shunka bo'lgan ekan. Siz ham xaridormisiz, tog'a? Ha. Ana biz keldik, xaridorlar ham kelishni boshladi. Uydalar ko'rsatasizmi buni? Ha. Hozir bir minut qolgan savollarga. Tog'a, dokumentlari qanaqa edi buni? Dokumentlari? O'zingiz mashinangiz-a? Dehqonchilik. Xo'p, nech pul deyapti turdingiz buni? 36 ga beraveramiz. 36 millionmi? Yoki 3600. Millionga ham, dollarga ham beraveramiz. Farqi yo'q. 1700. 5000. Ha, demak 3600 ga berilar ekan, bo'ladigan narximi yoki kami bormi undan? Bo'ladigan narxi 3600 yoki 36 million. Hmm. 2000 pul. O, 2000 dollar puli bo'lsa, qolganini qancha bankdan olasizlar. Bo'ldi. Qolgan ma'lumotlarni tog'amizga qo'ng'iroq qilib, bemalol so'rab surishtirib qiziq bo'lsa albatta. Xo'p, telefon raqamlarda siz tog'a. Qaysi kanal? Vodiy savdosi kanali. Assalomu alaykum. 94lik kod bilan 385 385 36-63. Ismingiz kim tog'a? Iqboljon. Iqboljon tog'a, hoji tog'a bo'ling, salomat bo'ling. 2010-yil ishlab chiqarilgan Damas avtomashinamiz, oq svetagis. Kraskalari qayerda kim? Toza. Shilingan joyi. Shilingan joyi, petnolari ham yo'q ekan-da. Chiroyli qilib turar ekan bu ham. Xo'p, motorlar rasxoti bormi aka? Qilingan? Motor ochilgan. Ochilgan, tayyor-a? Mostovoz bormi yo'qmi aka? Xadoylari ham tayyor dedingiz-a? Balonlar holati yangi. Sentral yangi balonlar ham. Chuxur, o, mana zo'r. Stoyki, patolog, nima yo'g'i bu? Mashinada umuman kira qilinmagan. 133 ming yurgan ekan. 133 ming yurgan. Ha, demak uyda u yo'q bu yoqqa chiqqani. Bemod ishlaydigan akaning mashinasini olganmiz. Holat zo'r. Mana eshiklarini ham ochib. Oladigan odamga qulayroq qilib, chiroyli qilib ko'rsatsak. Mo'jelga necha yurgan? Maqsadga muvofiq bo'ladi to'g'riroq. Kimi ona ekan aka? 2010. Ha, mayli. Ochilmadimi? Ha, ochiladi. Buna aka 6200 ham bo'ldi. Klassikasi chiqdi hozir aka. Mana 133. Gazni ham yaqinda qo'yildi shekilli. Dokument qanaqa aka buni endi? Xolagan dokumenti bo'lar. Bu sizga aka tirichilikmi? Sizga tirichilik. Qaysi tarafdan olamiz? Qayerda mashina? Sarxonda mashina. Ketegaza qo'y. Demak, har qanaqa dokumentlarga o'tkazib berish muammolarga duch kelinmaydi. Bu yerda ham o'tkazib oladi. Farqi yo'q. 6200 kami bor. Varianti ham bormi aka? Bankchi. Faqat naqd beriladi. Bankdan pul olib bersa bo'laveradi, lekin. Yo'q. Sizga haliga aytadi, ali xo'ja xo'jali deydimi? Ha, bo'laveradi unisi. Ha, ha, ha. Demak 6200 kami bor deyapsiz aka, qancha kami bor endi? Ha, qolgan ma'lumotlarni sekin o'zlaring kelishaverasizlar. Aka, telefon raqamlarini aytib yuborsangiz. 99 lik kod bilan 901 mashinani qo'yoring, o'zini ham oling. Nechi? 8067. 8067. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling.
2010 yılı işlep çıkarılıyken yana bir Damaz avtomaşinamız dostlar. Ox Svetdagisi. Aka bunun kraskaları katta katta var mıydı? Kraskaya oldu kirli oldu var. Şpakırıfka boğgan mı boğgan mı? İçi götmeyken ha? Şpakırıfka boğmayken, içi götmeyken oldu kirli oldu var. Orka kapotta var. Motorlara sotkanak aka bunun? Yenge kılıngen. Ha motor kılıngen. Bir oy. Kada oylar içi? Kada oylar yakşam yok. Musa az boğmuyor mu? Musa. Ovoz yok. Ana rolümüzü maksus çınarlı. Karupka muz zor diyebdi. 287 bir yürgen. Çihol polik. Ake kattansı la? Madaniyat. Madaniyat? Cazı bora bu ne? Cazı bora. Metan cazı. 65 tarih temir metan. Orqasini ham bir ko'rsataylik-chi. Oladigan odamga chiroyli qilib ko'rsatmasak, bu shumka bo'lganmi bu? Yo, bo'lmagan bo'lishi kerak. Ha, bu bo'lmagan-chi. Pol holati yaxshi. Dokument qanaqa aka bunda? Dokument o'zimiz nomimizda. A mashina o'zlaringizmi yoki tirikchilikmi aka? Yo, yo, dehqonchilik. Dehqonchilik? Dehqonchilik. Ha, hech qanday muammolari yo'q o'tiz berishda. Yo'q, hech qanaqa. Keladi, bitta ruchka bilan ish bitadi. Xo'p, nechta pul deyapsiz aka buni? 5.5 ming. 5.5 ming kami bor. Variant ham bormi aka? Variant yo'q. Bankchi. Bank yo'q, hech narsasi yo'q. Ha, demak bankda olib bersa bo'lar ekanda pulini? Bo'lsa bo'ladi. Ha, bo'ldi gap. Yetmay qolganiga bankda olib bersa bo'lar ekan. Faqat naqd qilgan. 5.5 ming kami bor deyapsiz. Qancha kami bor aka buni? Naqd realni xaridor bor. 5.000 ga berib yuborasizmi? Yo, 5.000. Ha, demak 5200-ga. Oxirgi to'xtashi shu. 5200, 5100 beraman. Ha. Akamiz eritib olsalaring, ana mana qilib. Bo'ldi. Qolgan ma'lumotlarni akamizdan so'raysizlar. Telefon raqamlarini aytasiz aka. 93-lik kodi bilan 060 2983. 2983. Aka ismingiz kim? Omadjon. Omadjon aka, doimo omadingiz bersin, salomat bo'ling aka. 2013 ga 14 deyishdi ushbu Damaz avtomashinamiz do'stlar. Qaymoq rangdagisi, kraskasi emas, lekin petnosi bor mana shu joyda. Ozmos, lekin almashmagan, boshqa bo'lmagan. Shpaklovka bo'lmagan deyishdi tog'am. Oz o'zi tushmadilar tog'am. Motor darasxot yo'q deyishdi, sababi yangi, keyin ko'p yurilmagan, hadovlari dik. Zo'r deyishdi. Aha, zapaskalari ham turibdi. 58 ming yurgan dedingiz tog'a. 58 ming. O'zimiz ham ko'rsatib qo'yay tog'a. Men ko'rsatib o'tib turing endi. Mana. Ko'rsatdingizmi? Jazvalon endi qo'yildi mana 19-chi. O'ra rasmga olay, motorlarni ko'rib olsin. Ochilganmi, ochilmagan. Bu dedingizmi? Tushunarli. Balonlar to'rtalasi ham yangi. Balon to'rtalasi yangi, zapaskasi ham qo'yilmagan hali. Hali tushilmagan zapaskasi. Bo'ldi. Tog'a o'zining nomi ekan, o'zlarining mashinasi ekan. Ana o'zingizni ham baribir bezovta qildik-a. Tog'a qayerdansiz? Shahardanmi? Matolimdan, ko'rsatinglar. Mana butunligi. Ko'rdingizmi? Pol holati. Mana gaz endi qo'ydirdim-da mana, temir yangi. Ko'ryapsiz 5. Gazni ham bir ko'rsatib qo'yaylik-a. Bo'ldi. Dokumentlari zo'r-a? Как вологина хама joyi tayyor. Hozir kelsa hozir o'tkazib beradi. Ana hozir kelsa hozir o'tkazib berar ekan tog'am. Faqat realni xaridor kelib pulini sanasa, tog'am rozi qilsa, tog'am ham ularni rozi qilar ekan. Nech pul deyapti turdingiz tog'a buni? 6.5 ming. 6.5 ming kami bor. Varianti ham bormi tog'a buni? Variant bir 6 ming bo'lsa berishim mumkin. Ha, 500 dollarini yetmay qolganiga demak. Ha, bir 5 bir 5.5 ming, 5 ming shunaqa bersa biroq 2 oygacha qilib berasiz. Ha, ana zo'r tog'a bo'ladi. Endi tog'a telefon raqamlar aytsangiz, siz bilan bog'lanishadi. 90 lik kod bilan 546 56 56 80. Ismingiz kim tog'a? Nemajon aka. Nemajon tog'a, Hoji tog'a, mavqeyni olib yuring. Salomat bo'ling, sog' bo'ling.